Ko'cha jim, lekin naqs bor. Har tabassumning ortida so'rov bor. Stol ustida qog'oz, ko'zda hisob. Kimdir sotar yurakni, kimdir nomusni top. Qo'lga pul tegsa, gaplar o'zgarar. Kecha aka degan bugun yuz burar. Men ko'rdim rostning ham bozorini. Sof niyatga qo'yishar ko'z narxini. Pul, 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 tilida ham shu. Do'stlik deyishadi, so'ng buzadi ruh. Vijdon qayerda, qaysi cho'ntakda? Qoldi odamzodning og'ir botqoqlarda. Ayting, kimga ishonsin yurak? Kim pulga sig'masa, bo'lar guldek yurak. Qarzlar, va'dalar, hammasi tutun. Bir tanga uchun sotdilar butun tun. Pul, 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 sevgi sotdilar, do'stlik sotdilar. Bor nomus narxi bor, vijdon pul, pul hal qiladi. Pul, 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 sevgi sotdilar, do'stlik sotdilar. Bor nomus narxi bor, vijdon pul, pul hal qiladi. Men ko'rdim otaning ko'zida uyat. Bo'lam degan so'zga aralashar manfaat. Bozorda emas, ko'ngilda savdo. Bir yolg'onning tagida mingta avto. Qorong'u xonada oq qog'ozlar. Imzo tushar, yiqilar baqilar. Kimdir kuladi, kimdir sinar. Pulning soyasida odam ham tinar. Lekin men yuraman bo'sh qo'l bilan. Ko'ngil toza bo'lsin deb har kun bilan. Chunki sotilgan narsa qaytmas. Vijdonsiz non ham tomoqdan o'tmas. Bir kun kelar, hisob yopilar. Ko'z yosh bilan devorlar yuvilar. Kim nima oldi, o'zi ko'rar. Nomusning narxi ham yurakka urar. Pul, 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 sevgi sotiladi, do'stlik sotiladi. Bor nomus narxi bor, vijdon pul, pul hal qiladi. Pul, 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 sevgi sotiladi, do'stlik sotiladi. Bor nomus narxi bor.